Balansında bozor yok. Bu ben sizge kartada görsetken bana ben bu bozor. Töreye paleoregen 2008 yıldaki notarius orkali aldı sotisi gelse olsam yok ya ki şahsi mamun çıstakı da afamina kılınken. Hazır gün de ben bu Çınar'a gül vereke savda kompleks mesuliyet çekilenken cemiyette aleoregen hiç kim yemez. Bir de fakat bunları oğlu Töreye Cemşik tamamından tersiz kılınken özürak da. Şunun gibi, ben hemen numar için organ tamamından organ sıfatan geçim kanunu olarak kuramayarken egen. Degen savunluğa çok kızıktım, çok kızık ayetken baktığımda bana Özbekistan Respublikası Prezidenti, Devlet Katılık Hizmeti Reisi, İçki İşler Vaziri, Sağlık Komitesi'nin reisi, Surxondaryo viloyati hokimi Polatovga, Sherobod tuman fuqarolik sudi reisi Babatovga, Sherobod tumani Qo'rg'on mahallasi Uyg'un ko'chasi 24-uyda yashovchi Boboqulov Aliyor, Qobilova, Dilbar va To'rayeva maktublar tomonidan yozilgan shikoyat arizasi bilan to'liq tanishib chiqqan vaqtimda shu narsa ayon bo'ldiki, bu bozor o'zi qonunga xilof ravishda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yildagi, 2019-yildagi hamda Surxondaryo viloyati hokimliklarining barcha qarorlariga zid ravishda bozor egallab olgan bozor ekan. Chunki bu arizani qidirayotgan vaqtimda mening qo'limga ilovasi bilan birga tushib qoldi. Endi bu arizada ko'rsatilgan holatlarga to'xtaladigan bo'lsak, bu bozorga kirgan odamni xohlagan odam xohlagancha o'qishi mumkin. Lekin uni odamlarga nisbatan hech kim hech qanday chora ko'rmaydi. Bu yerdan aniq-tiniq shu narsa mana ko'rsatilgan, men bu holatni sizga ta'lim qilaman. Endi buni sababi nima ekanligini albatta men hozir murojaatim davomida aytmoqchiman. Bu mening vakolatim emas, bu huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan qonunda belgilangan tartibda qat'iy tekshirilib, shu holatlarga aniqlik kiritiladi degan umiddaman. Bozor 51% davlatiki 49% tadbirkorlarga tegishli bo'lishligi to'g'risida mana O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarorlari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni, shuningdek viloyat hokimligiga o'tkazilgan maxsus bayonnoma, shular bilan bir to'liq o'z tasdig'ini topadi. Men bu holatlar yuzasidan mana sizga ilova qilib birinchi epizodim bo'yicha beraman hurmatli so'z. Qisqacha qilib nimani aytmoqchiman? Bu yerda Otabek Sattoriyning harakatlarida umuman jinoyat alomati yo'q. Jinoyat alomati bo'ladigan bo'lsa, ya'ni aytganimiz jinoyatni to'rt tarafidan yo jinoyat obyekti, obyektiv taraf, subyekti, subyektiv tarafi bor degan xulosaga kelgan taqdirda ham bu hozirgi jinoyat ishimizda ko'rsatilgan 165-chi modda emas, 168 bo'lishi mumkindir. Chunki Otabek Sattoriy ularga aniq tiniq biron bir dalil ko'rsatib, ularni shantaj qilib, telefon beradigan darajada og'ir vaziyatga olib kelib qo'ymagan. Aksincha, telefon berish masalasi boshqasi, o'sha hokim bilan bo'lib o'tgan suhbatlar, jabrlanuvchi o'zini ko'rgazmasida aytib o'tganidek, tuman hokimining o'rinbosari tomonidan qo'yilgan talablar asosida Otabek Sattoriyga o'sha telefonlar olib berilgan. Shu bilan birgalikda mana kechagi intervyuni ko'rib qoldim. Lochin Toroyev tomonidan berilgan intervyuda go'yoki Umid Panjiyev sudga kelib haqiqatni gapirganligi uchun u savodsiz, hech narsani tushunmaydigan, bugungi siyosatimizga qarshi inson sifatida gavdalab berilgan. U agarda ular aytayotganidek savodsiz, bugungi siyosatimizni qo'llab-quvvatlamaydigan odam bo'lganida hokimiyatda noldan kirib shu bugungidagi o'rinbosarlik darajasigacha erishmagan bo'lardi. U inson aslida mana shu bozorda ancha-muncha kirdikonlarni biladi, bilganligi uchun haqiqatni gapirish xavf-xatari bo'lganligi uchun internet orqali ularga shunaqa hujum bo'ldi deb men hisoblayman. Mana mas'uliyat cheklangan jamiyati balansida bironta bozor magazin yo'q bo'ladigan bo'lsa-da, bular o'sha Chinora Gulbarga savdo kompleksi mas'uliyat cheklangan jamiyati ochayotgan vaqtda savdo sochkalarini, haligi savdo do'konlarini ijaraga berish faoliyati bilan shug'ullanadi deb berishibdi, xo'p. Yaxshi, balansida yo'q ekan. Bu yerdan tushayotgan pul shunaqa ketdi.
Nima uchun bu holat yuzasidan o'sha tergov organi o'sha paytda yo'q. Fuqarolar murojaatlari to'g'risida qonunga asosan har qanday kelib tushgan ariza to'liq har taraflama xolisona o'rganilishi kerak. Agar arizada ko'rsatilgan holat tasdig'ini topsa, aybdorga nisbatan chora ko'rilishi kerak. Agar arizada ko'rsatilgan holatlar tasdig'ini topmaydigan bo'lsa, arizachiga nisbatan chora ko'rilishi kerak. Lekin arizada ko'rsatilgan holatlar bo'yicha har qanday to'liq tekshiruv o'tkazilishi natijasida u kim tomonidan sodir qilingan bo'lishidan qat'iy nazar harakatlarda jinoyat alomati bormi, davlatga yetkazilgan zarar masalasi bormi yoki yo'qmi, bu holatlarga aniq tiniq munosabat bildirilishi kerak edi. Otabek Sattoriy o'sha kuni shu bilan birgalikda o'sha joyda noqonuniy, ya'ni Umid Panjiyevning o'zi belgilab o'tdi, ko'rsatib o'tdi. U yerda go'sht bilan shug'ullanuvchi savdo do'konlari bor. Otabek Sattoriy o'zi bilmagan holatda o'sha noqonuniy nimalarni zabt qilib qo'ygan, o'sha savdo to'chkalari. Shu bilan birgalikda u yerda qimorxona tashkillashtirilgan. Bu bo'yicha Shokir Musayev bir ikki marta o'zini Facebook nimasida sahifasida to'liq isbotlab ko'rsatib berdi. Buni menimcha hamma ko'rdi bu holatni. Ana o'sha holatni ochilib ketishidan qo'rqib, shu bilan birgalikda mana shuncha hujjatlarda ko'rsatilgan holatlar ertaga ko'tarilishidan qo'rqqan holatda, meni fikrimcha Otabek Sattoriyga qanday yo'l bilan bo'lmasin kuch ishlatib, darhol telefonni tozalab, agarda hokim aralashmagan bo'lganida belki Misrovga do'qizib yubormadi bu telefonni, qaytarib bermasmidi, butunlay yo'q qilib yubormadi taktiki bilan. O'zini qilayotgan jinoyatini yashirish maqsadida bitta odamni jabr qilib bu yoqqa tiqib o'tirdi. Aslida buni o'rnida aslida o'zi o'tirish kerak, balki Xudo xolasi bundan keyin o'tirib ham qolar. Ikkinchi epizod inshaalloh. Ikkinchi epizod Toshpo'lat to'rpi hojiga keluvchi epizod, ya'ni quruvchi tashkilot epizodi bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, quruvchi tashkiloti epizodi bo'yicha hurmatli sud avvalambor quruvchi tashkilot ushbu zdaniyani berayotgan vaqtda, ya'ni uylarni berayotgan vaqtda Otabek Sattoriyga nisbatan hech qanday bir e'tiroz yoki boshqa biron bir munosabat bildirilmagan. Uy oldi sotqisi notarial tartibda amalga oshirilgan. Bundan tashqari uy oldi sotqisi amalga oshirilishidan oldin 2018 yilda hokimiyat bilan kelishuv bor. Kelishuvga asosan mana 2018 yil 4 oktyabrda 23 sonli kelishuv bitimi amalga oshirilgan bo'lib, ushbu bitimni 5 bandida yozyapti. Termiz shahar hokimligi Termiz tezkor qurilish ITPTga ushbu qurilayotgan ko'p qavatli turar binolarining smeta loyihalari ekspertizasi tayyor bo'lgandan so'ng fuqaro Islomova, Hidolat va Sattoriy sitoralarga ajratiladigan turar joylarning qolgan qiymatini to'lab beradi. Buni hokimiyat o'z zimmasiga oladi. Buni biz yozmaganmiz. Mana bu yerda o'sha quruvchining pechati turibdi, hokimiyat pechati turibdi. Mana bu yerda imzolar turibdi. Bu degani bu qonuniy kuchga ega bo'lgan hujjat. Endi agarda hokimiyat shu narsani bo'yniga olgan bo'ladigan bo'lsa, bu holat yuzasidan kelishuv bitimi bo'lgan bo'lsa, kelishuv bitimlari notarial tasdiqlangan bo'lsa, notariusga borib o'z ixtiyori bilan o'sha uy oldi sotishiga qo'l qo'yib bergan bo'lsa, nima uchun endi bugun jabrlanuvchimiz Toshpo'latov, Shopo'latov tergov organiga Otabek Sattoriy qamalganligini bila turib birdan kelib ariza bilan murojaat qildi. Sabab nima? Sabab unga kimdir aytgan bo'lsa kerak, borgin sana ustidan ariza yozgin, sani holatingga aniqlik kiritamiz. Agarda mana o'zlari sud majlisida bergan ko'rgazmasiga tayanib munosabat bildiradigan bo'lsak, ular Shopo'lat Otabek Sattoriy ustidan ariza bermasa, borsinda Termiz shahar hokimining ustidan ariza bersin. Termiz shahar hokimi unga aytgan, mana biz buni 10 xonali uyni buzib qo'ydik, lekin qaysi qarorga asosan buzilgan ekan jinoyat ishi hujjatlarida yo'q. Balkim investitsiya kiritish sharti bilandir, balkim davlat ehtiyojlari uchun olingandir. Biza man o'sha qarorni ko'rolmadim, o'shaning uchun bunga munosabat bildirishim qiyin bo'ladi. Agarda davlat ehtiyojlari uchun olingan bo'ladigan bo'lsa, ya'niki o'sha joyda yo'l kengaytirilishi, davlat ehtiyoji uchun zarur bo'ladigan kanalizatsiyalar o'tishi, elektr tok liniyalari o'tishi yoki shu bilan bog'liq biron bir davlat ehtiyoji uchun olinadigan qaror bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, avvalambor yeri bilan teng miqdorda yer berilib, undan keyin mol-mulkka kompensatsiya qilinishi kerak edi. Xo'p, hokim nima uchun yer bermadi bularga? Shahar ichidan o'zini egallab turgan joy bilan teng joydan yer berilib, o'sha
hududiylik nuqtai nazaridan. Undan keyin mustaqil ekspertiza nimalar, otsenkachilari olib kelib turib, nima uchun o'sha vaqtni o'zida bermadi? 2018-yilda buzilgan bo'lsa uy, nima uchun 2020-yilgacha sudralib keldi? Mana hozir hurmatli hokimimiz ko'rgazmalarda aytayaptilar, meni video bilan qo'rqitdi, o'qildi, bo'qildi, videoni ko'rdik. Bu yerda Termiz shahrida qilinayotgan ishlari o'sha ishlardagi xato kamchiliklar yoritilgan xolos. Bu yerda Otabek Sattoriy ko'rsatib, hokimni qo'rqitishi mumkin bo'lgan biror bir dalil yo'q. Endi Otabek Sattoriyga bu uy qanday berilib qoldi? O'sha joyga keldik. Otabek Sattoriy son-sanoqsiz mana prezident portaliga arizalar bilan murojaat qilgan. Prezident portaliga qilingan barcha murojaatlar Surxondaryo viloyat hokimligi, Termiz shahar hokimligi bularga kelib tushurgan, bular qonunda belgilangan tartibda o'rganib, tez kunda uyingiz o'rniga uy beramiz. Hamma holat yaxshi bo'ladi deb javoblari berib turib, oxiri shu portaldan hammamizga ma'lum, takroriy holat bo'yicha takroriy ariza borib tushadigan bo'lsa, bu yerda uje takroriylik kelib tushdi deb nazoratga olinadi. Bu respublika tomonidan nazoratga olingandan keyingina hokim bo'lamiz, shu holatlarga aniqlik kiritaylik endi deb turib, qo'shni nima bilan quruvchi bilan kelishib olib, mayli shularga ikkita uy ber, balkim ovoz o'char, shu bilan mana bu muammolar bo'lmas deb kelishib olgan bo'lish ehtimoli juda katta. Lekin bu Otabekga bu uy berilishi Otabek Sattoriyning blogerlik faoliyati bilan hech qanaqasiga bog'liq emas. Nima endi Otabek Sattoriy bloger bo'ladigan bo'lsa, ham 10 xonali uydan ajralib, yo men bloger ekanman, hozir men haqqimni talab qilsam, meni qamoq olishar ekan deb og'zini chiqarib o'tirish kerakmi? Mulk o'ziniki-ku. Mulk unga meros huquqi bilan tegishli bo'ladimi? Oldi-sotdi huquqi bilan tegishli bo'ladimi? O'sha davrda necha pul deb ko'rsatilgan, undan qat'iy nazar mol-mulk o'sha sotilayotgan yoki olinayotgan kundagi baho bilan baholanadi. Agarda 97-yil oddiy mashinani hisoblaydigan bo'lsak, lekin 3 million turgan mashina shuni haydamay qo'yib bugun sotadigan bo'lsa, bugun balki 10 mingga sotadi. Bu mashinaning holatida, saqlanishida, mashinani qanaqa yupskanligidan, uy ham xuddi shunaqa, uy sharoitidan, saqlanishidan, uni remontidan shunda kelib chiqqan holatda uyga baho qo'yiladi. Uy bahosini pastdan uni pasaytirib yozib, Otabek bloger bo'lganligi uchun meni qo'rqitdi deb unga nisbatan chora ko'rishi so'rab ariza bilan murojaat qilib, shuningdek sud majlisiga kelib, yo'q, Otabek Sattoriy emas, meni hokim shunaqa zadaniya bergan, hokim zadaniyasini bajarganman deb turgan odam tomonidan Otabek Sattoriyga nisbatan ariza berilishi bu mutlaqo mantiqsizlik hurmatli sud. Bu yerda Otabek Sattoriyning hech qanday aybi yo'q. Agarda qonun talab bo'yicha oladigan bo'lsak, agarda 18-19 yillarda mana shu holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lganda Otabek Sattoriy bugun jabrlanuvchi bo'lgan bo'lardi. Nima uchun uydan ayrildi, vatanidan ayrildi? Yana Termiz shahrining qoq markazidagi o'zini vatanidan ayrildi. 3-chi epizod bo'yicha Ahmedova Nastona ular epizodi bo'yicha mana hamkasbimiz hozir ancha-muncha hujjatlari undoq bo'lganda bu olib kelib topshirdilar, mayli. Lekin Otabek Sattoriy tomonidan yoritilgan, Otabek Sattoriy tomonidan fikr bildirilmagan, Otabek Sattoriy tomonidan xizmat qilinmagan, Otabek Sattoriy tomonidan haqorat qilinmagan, aksincha blogerlik faoliyatini etika qoidalariga rioya qilgan holatda, mana etika qoidalariga rioya qilgani, mana o'zlari tomonidan telefonni ham qo'yib berdi, shu joyda Otabek aytayaptiki, "Ha, Grobach bilan ham gaplashdim, holat yuzasidan gaplashdim, keyin men qo'ydim." deyapti. Bu degani etika qoidalariga to'liq rioya qilgani. O'sha holat yuzasidan to'liq etika qoidalariga rioya qilib, murojaatchini murojaatini chiqarganlik holati yuzasidan mana o'sha murojaatchilari har bir gapirgan gapi haqiqat ekanligi to'g'risidagi hujjatlar hurmatli sud. Otabek Sattoriy bu epizod bo'yicha hech qanday birovga nisbatan tuhmat ham qilmagan, birov haqorat ham qilmagan, hech kimga nisbatan shaxsiy adovat ham bo'lmagan, shaxsiy adovat bilan harakat ham qilmagan. Ular aytyaptilarki, qasddan, g'araz niyatda, past niyatda internetga chiqardi. Oldin tanimagan, bilmagan odamga nisbatan bildirgan qanaqasiga qasddan, g'araz niyat deb qolishi mumkin.
Eğer de ben bu insanı karısam, onu evini yapatılsam ya ki buram bir kemçeliğini bilediğim olsam, bu menge bir yamanlık diyen olsa, bazı bir adamla yokuşakla, paytanı böyle bir yamanlık konuşurum. Demek vaziyet diye baktı, vaziyetten faydalanır. Ben şimdi de faydalanır, kolay. Şimdi kendi epizodumuz, bu Narbayeva Nasibe epizodu. Yani Narbayeva epizodu bu içe, birinci vüzülerin üstü mevzide birgen körgezmelerden kereylik. Özel ayetlerle ki Atabek Sattari tamamen internet içtimai tarmağı orkaliyim. Bana hakaret kıldı, bana istatan tutmak kıldı. Cüneyt içi kuzgatıldı, kuzgatılgenle kiler kılıngenide bu çıkardı. Yeri yurtta ben başka bir taramaya kaldım. Ailem huzura diyen şarayet kekip kaldı. Bana atam muhayyatta avrolu insanıdır. Çünkü burada işle geldiler. Mescid medrese kurgeldiler. Şimdi şurada bir iki avazlarına meyredi. Kaysi bölge kurgendir. Bu savala cevap tutarlıdır. Yani ne gizlerine tekşirip kalırsak ötüle boşa faladılık hep çıktı. Birinciden, halat yüzesinden Atabek Sattari göze çıkışkıyan bir kafalık var. Undayan, Narbayeva nisbeten, cinayet işine rehk kılıç doğrusundaki karar, Atabek Sattari tamamen, içtimai tarmak arkayı, o şey hakikat, yani sunmanızda sorak kılınken, o şey yuvabımız tamamen zarpış kılınır. Atabek Sattari'ye tarzdan kılınken zarpış, internet tarmak arkayı yuvab kılınken neydi? Narbayeva nisbeten, hareketlerde cinayet alamadıkları yokluki doğrusundaki karar, bir kar kılın geldiği üçün, Atabek Sattari, bana Narbayeva'nın tırıgıda ayırken de prezidentler de açıkçası takı alıp, bu şey Surxondaryo viloyat prokuroriga o'zining shaxsiy minnatdorchiligini bildirgan. Ya'ni qonun ustuvorligi ta'minlandi, adolat qaror topdi. Mana sizning yordamingiz bilan bo'ldi bu holatlar. Mana fleshkamizda taqdim qilganimiz bu holat ham bizda bor. Endi Narbayevani aslida tuhmatchi, haqoratchi kim ekanligi, Otabek Sattoriymi yoki Narbayevami? Keling bu holatga bir-bir aniqlik kiritib o'taylik. Mana Narbayeva o'zini sud majlisida bergan ko'rgazmasida ham, shuningdek ijtimoiy tarmoqlar orqali jurnalistlarga bergan intervyusida ham Otabek Sattoriyni ijtimoiy tarmoqqa o'sha holatda chiqarganidan keyin uni go'yoki oilasi buzilayotgan, buziladigan darajada kelib qolganligi, hozirgi kunda juda og'ir moddiy, ma'naviy zarar ko'rayotganligini oilasi buzilishi bilan bog'ladi. Mana yagona interaktiv davlat xizmatlar portali tomonidan berilgan ma'lumotnoma 5126-yil. Nikohda turmaganligi haqidagi ma'lumotnoma. Narbayeva Nasiba Tashkimirovna tug'ilgan sanasi 17-dekabr 1970-yil. Nikoh haqida dalolatnoma yozuvi FQDO organlari va Surxondaryo viloyat FQDO arxivi. Qovsichda yozilgan FQDO yagona elektron arxivi axborot tizimi bo'yicha 1988-2021-yillar tekshirilganda mavjud emasligi ma'lum bo'ldi. Ushbu yillardagi dalolatnoma yozuvlari, daftarlari to'liq qisman saqlangan. Xo'p, ularni mana qonuniy zarchisi yo'q ekan. Mana o'sha kuni qaysi oilangiz bilan buzilish arafasida deb salgina yo'nalishda adashganmizmi, shunaqa savol berib qo'ydingiz. Mendeki malumatla boyunca meyledi. Kola göncüğü yozursun. Kıza geçken de kızı ben yokunu. Kola göncüğüge çakırı yalaklar. Bize bu boyunca cevabımızı geri uğrarız. Yani bu malumatla boyunca Narbayeva bilen Narbayeva'nın hiç kendi kanun nikahı yok. Bu ailen buzuluş arafası dedi yani. Mutlaka esvarsız gel. Eğer de şehri nikah bilen yaşatmak dediğim bu zaman rahmet olsun. Şehri nikah okuyan damlasını alıp gelsin. Hazır kanunçilik boyunca bu damlanın 11 sütü oturup çıksın. Bundan ki buna da hatalar yol koymaydı. Bunları kıladığın hatasını da ertege kimdir yine cevap görmeydi. İkinci malumatnama. Bana Cenab Tuman Çağınyan gazetesi baş muhtarıydı. Ama Canıf'a verilen asıl malumatnama. Bir de Cenab Tuman Elobat Mahalle Fukaralar Yığını sizin 2021-2024 maddeki 88. Salihat İngizge esasen şunu yazıp malum kıladı ki hakikaten ham Elobat mahallasida 91 yılda xalq hashar yo'li bilan masjid qurilgan. Bu masjidga mahallaning obro' e'tiborli fuqarolari va xalqning xizmati bilan qurilgan. Fuqaro Norboyev Toshtemir bobo el qatori yordami singan. Bu degani masjid qurdirdi, madrasa qurdirdi degan gap emas. Bu fuqaro ilgari Denov yog' zavodida ishchi bo'lib ishlab kelgan. Narbayeva sud majlisida aytganidek
bu o'sha paytda KGBda ishlab, davlat organlarida ishlab, masjid madrasa qurdirmagan ekan. Keyinchalik savdo ishlari bilan shug'ullangan. Hozirgi kunda 2014 yil hokimi qarori bilan bu masjid Elobod mahalla idorasi qilib o'z balansiga o'tkazib yuborilgan. O'tkazib olingan. Demak, bu ham hozirgi kunda masjid emas.